Nimaga bilmayman, lekin men ham u insonda hozir boshqa oilasi bor. Boshqa oilasi buzilishini ham xohlamayman. Osh tarqatib halollab kelgan menga yaqinlashgan inson. U insonni juda ham hurmat qilaman. Faqat mana yana aytayapman. Tumanimizdagi tarqatib halollab kelgan menga yaqinlashgan inson. U insonni juda ham hurmat qilaman. Faqat mana yana aytayapman. Kameraga chiqib bironta erkak kishi mana yalang'ochlab meni video qilishdi deyish ayol kishi uchun o'limda. Kim opa, har xil xabarlar kelyaptimi, voyenniy odam. Yolg'iz yashasam, ikkita farzandim bilan. Ikkala farzandim ham qiz farzand, ojizaman. Mantiqqa to'g'ri keladimi, agar men ichkarida bironta erkak kishi bilan yomon ish qilayotgan bo'lsam, darvozani ochib qo'yib qilmaydi-yu hech u. Erkeği daha erkeği yok de böyleyim ben. Meni bezovta qilib, mana uyimga odam yollab, kirgizib, o'zi bilan kirib, pichoqlar bilan qo'qitib, popsa qilib qo'yib, hech narsa bo'lmagandek chiqib, kameraga chiqib, ustimdan ashincha haqoratlar qildi. Mana 40 yoshga kirib, aş ikkita farzandimni otasidan boshqa erkak hayotimda bo'lmaganini 40 yoshimdan keyin 40 ga kirgandan keyin bitta erkak ashi mana uchastkovoy aytayapti voyenniy deb voyenniy emas voyenniy bo'lib ishlab chiqqan inson hayotimga kirganini yomonlikka olib gapiryapti. U erkakdaqa erkagi yo'q deb o'ylayman. Chunki men ikkita farzandimni shunaqa qiynalib bahayotganimda hayotimda paydo bo'lib, butun mahallaga osh berib, halollab nikohiga olib, ikkala farzandimga o'zini otasi bermagan mehrni bermoqchi bo'ldi. Hatto ashi gapirgan uchastkovoyga kirib chaqirtirganda bizni men eshik tagida turganman, eshigi ochiq turgancha eshitib turganman u odamning gapini. Nima bo'pti bu ayolni qiz bolaligidan yaxshi ko'rganman. Keyin bilsam hayoti buzilib ketibdi. O'sha ajrashib ketibdi. Ikkala qiziga mehr bermoqchiman. Ikkala qizini billa voyaga yetkizmoqchiman. Meni ham oilam yo'q, ajrashib ketganman. 3 yildan beri xotinim yo'q. Bitta ayolni halol pok olib yashasam nima bo'pti deb ashu uchastkovga o'z og'zi bilan gapirgan. Lekin uzoq yashamadik. Ishxonam bilgan g'ana shifodagi ishxonamdagilar bilib osh berganda chiqib hamma bilgan uzoq yashamadik sababi opalari yashatmadi. Opalari tinch qo'ymadi. Sen o'zing sig'sang ham 2-7000 cherga sig'maydi degan gaplar bo'ldi. Xullas qabul qilishmadi opalari. Kelgan ajrashib ketgan Rossiyaga ajrashgandan keyin Rossiyaga ketgan xotinini 3 yildan keyin kelgandan keyin abga berishgandan keyin uje chunki zakis kesilmagan ekan, hojobot sudi deydi ekan kesilmagan ekan. Ushbu inson oilali bo'lib qolgandan keyin men o'zim atkaz qildim. Bundan jensovet tuman jensovetining ham xabari bor. Mahallamizni mahalla komitetlarida ham xabari bor. Oilali bo'lib qoldi endi. Oilali inson menga endi hayotimda bo'lsa men nomimga yomon deb o'zim atkaz qilganman. Shunday yaxshi insondi. Shunday qizlarimga mehr berayotgan insonni o'zim atkaz qilganman. Qaysi xayol bilan yo qaysi isbotsiz gap bilan 5 ta eri bor dedi bu ayol hayronman. Hech qanaqa boshqa hayotimda erkak kishi bo'lmagan. To'g'ri yolg'iz ayolman. 4 yil, 5 yil, boshqa 4 yarim yil yolg'iz yashadim. Har xil erkak, har xil gap qilib ko'rgan bo'lishi mumkin, lekin hayotimda shu ikkala nikohli erkakdan boshqa erkak bo'lmagandi. Mana ash kuni bostirib kirib qoldim deyapti. Eshigi ochiq edi ekan deyapti. Kirib qoldim deyapti. Meni uyimi darvozasi 4 yil o'tirgan bo'lsam 4 yil ochiq turmagan. Mahalla komitetlari ham hatto daranglatib, ichkari rasa eshitilish qiyin chaqira qo'shnilarim ham xabari bor. O'rtoqlarim ham hatto telefonda eshigini och deydi. Hech qachon ochiq turmagan meni eshigim. Eshigi ochiq qolgan ekan, kirib borsam bitta erkak bilan ekan deb qaysi inson, qaysi ayol kishi ichkarida bironta erkak bilan yomon ish qilmoqchi bo'lsa darvozani ochib qo'yadi. Shunaqa tuhmat qilyapti.
darvoza ochig'i dekan kirib bor. U ayol umri bino bo'lib, marhabo. Uyimga bormagan. Ashib ostirib borishgan kuni birinchi marta borgan kuni bo'ldi. Chaqirib kirib bordim deb yolg'on gapiryapti. Mantiqqa to'g'ri keladimi? Agar men ichkarida bironta erkak kishi bilan yomon ish qilayotgan bo'lsam, darvozani ochib qo'yib qilmaydi-yu hech kim. Undan keyin pul mavzusini aytyapti. Pulni bermaslik uchun menga shunaqa tuhmat qilyapti deb insonni hayotidan ham muhim narsa bormi? Pul shunaqa muhimmi? Agar ash 58 ta bu 5800 dollar degani menimcha katta pul. Unaqa pul ushlamaganman hayotimda. 58 ta dollarni agar mana sudga berdi, sud bo'ladi yaqinda. Men xudo xolasa qonunimizga ishonaman. Sudyalarga ham ishonaman. 58 ta dollar olmaganimni isbot qila olaman xudo xolasa. Chunki men uncha pul olmaganman. 400 dollar pul olganman, 2 yil protsent bera olmaganim uchun 1400 dollar bo'lib ketdi degan. Ashin 200 dollar, 200 dollar qilib do'konimga kirganda berganman, tinmaydi. Har doim bog'chalar, maktablarga pul tushganda pul yig'aradim, tovarlarim pulini berganman. Xudo xolasa buni qonun oldida isbot qilib olaman. U ayolda o'zi maqsadi pul emas. Chunki o'rtoqlarimga borib sotib olaman. Pul tashab sotib olib qamatib boraman deyapti faqatla. Kim qaysi o'rtog'imga borgan bo'lsa, u ayolni qamatib boraman deyapti. Qaslashyapti bu ayol. Maqsadi pul emas, agar maqsadi pul bo'lsa, agar qo'lida dalillari bo'lsa, nimaga uyimga kelmagan shu paytgacha biron marta? Nimaga mahalla komitetimga kelmagan? Nimaga mash ayolni mendan shuncha qarzi bor deb hatto o'zimga aytmagan nimaga? Faqat qamatib boraman. Kimga borgan bo'lsa, meni pulim ko'p, meni tanishim ko'p, uni kimisi bor, ikkita yetimidan boshqa hech kimisi yo'q. Qamatib boraman degan. Kimga bo'lsa borib ikkita bolasini xor qilaman. Deddomga tushiraman, bu ayolni qamataman degan. Maqsad pul emas bu ayolni maqsadi. Shu 10 yil ijarada o'tirgan bo'lsam, 4 yil, 4.5 yil turmush o'rtoqsiz ijarada o'tirdim. Mana shu bitta joyda o'tirdim. 4.5 yil. Mahalla komitet qanaqa yashashimdan xabari bor. Agar 58 ta dollari bor ayol unaqa muhitda, unaqa sharoitda yashamaydi. Bir xona uy. Agar izlansa, surishtirsa, haqiqat yuzaga chiqadi. Bu ayolning maqsadi pul bo'lganda, pulimni undirib beringlar derdi. Faqatla hammaga borib men qamatib boraman bu ayolni. Nima qilsam qilaman demasdi. Menda qanaqa qasdi bor bilmayman, tushunmayman shu paytgacha. Mana 20 noyabrgacha ham o'rtoq bo'lganmizda bu ayol bilan. Opamsiz Koreyaga olib ketaman xudo xolasa. Koreyada shunaqa zo'r bo'lib ketasiz, uy joylar qilasiz, qizlaringizni kelajagini yaratasiz. Kichkina qizingizni men o'zim olib qolaman. Koreyadan kelganingizcha men o'zim qarayman degan ayol mana 2021 yilda noyabrini oxirigacha o'rtoq bo'lib yurgan ayol bir oy ichida nimaga bunaqa holatga tushganini men tushunmayman. Aslida eriga protsentchiligini aytib qo'yganimgami, bu 58 ta pul hammasi protsent, bu qarzim emas deb aytib qo'yganimgami, nima maqsadda qaslashyapti menga, men bilmadim, buni tushunmayapman haligacha. Men qonunimizga ishonaman. Xudo xolasa haqligimni isbot qilaman sudda. Qonunga ishonaman. Men nimaga yig'lab, nimaga murojaat qildim? Bu O'zbekistonda bemalol yolg'iz ikkita bola baxayotgan yolg'iz onani uyiga kirib, bitta erkak yollab, 3 ta telefonda video qilib, qo'liga pichoq olib qo'qitish mumkinmi? Shu ishni agar shu ish yuzaga chiqib aybdorlar jazolanmasa, bu ish yana takrorlanadi-yu. Bu ish yana takror. Ha, hech narsa qilolmadi mana. Xohlaganimizni qildik. Eshik tagiga yana qorovul qo'yib, shu ishni qilishdi. Shu ishni men, masalan, birovni bir qamatib yuborish yo birovni bir juvarmak qilish niyatim yo'q. Shu ishni qilish qonunga to'g'ri keladimi? Men qo'qib qoldim. Mana necha yildan beri, 5 yildan beri yolg'iz yashasam, ikkita farzandim bilan. Ikkala farzandim ham qiz farzand, ojizaman. Kechalari qo'qib o'tiraman, kunduzi ham, kechasi ham darvozam yopiq turadi. Uchastka o'ylar nomeri turadi. Men agar bu ish
ochilmasa, bu ish shunday qolib ketsa, unaqa bemalol shunaqa ish qilishadi-yu yana, qo'rqmasdan qilishadi. Shu ish shunday qolib ketsa. Maqsadim, agar qarzim bo'lsa, qarzim bo'lsa, qonun meni ash qarzimni bo'ynimga qo'ysa, masalan, qonun qarzdor deb topsa, qarzimni to'lashim mumkin, lekin qarzim yo'q. Yana qayta 1270 dollar berganman u qizga. Koreyaga olib ketaman degani uchun. Video qilib bermaganim uchun u nariga Koreyaga ketadiganlar video qilib bergan joyini qaytarib bergan. Ularda ham 270 dollar puli qolib ketgan, mana haligacha bermagan. Mana qizil pasportim qo'lida turibdi. Ash paytda bordim, maqsadingiz nima dedim? Qizilimni bering. Meni hayotimni, ish faoliyatimni to'xtatib qo'ydingiz u. Do'konlarimni yopdim, tovarlarimni tarqatdim. Men keladigan joyim bo'lmasa, aliment olmasam, boquvchim bo'lmasa, qizilimni bering, Rossiyaga chiqib bo'lsa ham ishlayman dedim. Desam, ash kuni ham 4000 qarzingiz bor, video qilib bergansiz dedi. Xo'p, 4000 ni ish faoliyatim bo'lsa keyinmi? Qani, qayerga boraman? Bering qizilimni dedim. Mana hozir bemalol chiqib, men qizil pasportini berganman, deyaptikan. Mana men qizil pasportimni olmaganman. Qani, kimga, qachon, qayerda bergan? Xudo xolasa sudda haqligimni isbot qilaman, guvohlar bor, mana nechtasiga borgan bo'lsa hammasiga qasdlashib qamataman u ayolni, qamataman deyorgan. E pulim bor, men shu pulimni olishim kerak demagan hech kimga. Men umuman bu ayolni maqsadini tushunmayapman. Umuman opamsiz, opamsiz deb yurgan shu noyabr oyigacha bu ayolni maqsadini umuman tushunmayapman men. Hozir o'sha mo qizil pasportingizni qaytarib olganmisiz yo opadami hali ham? Qizil pasportimni qaytarib olganim yo'q. Bergan yo'q qizil pasportimni. Arizamga ham kiritganman. Ashu 1270 dollar pulim, qizil pasportim qo'lida olib beringlar deb ariza qilib berganman uchastkovoylarga. Arizamdan bir nusxa bor o'zimda. Bir nusxa olganman, ariza qilib berganman, bilmadim qizilini berganman deyaptikan. Qizil pasportim yo'q umuman. Yo'q, har xil xabarlar kelyapti. Bu voyenniy odam, ichki ishlarni nikoh qilib yashagan odamiz. O'sha haqida bir-ikki og'iz gap aytib berinchi. O'sha qatta tanishgansiz, kim edi o'zi? Qancha yashagansiz? Voyenniy bo'lib, voyenniy odam emas, voyenniy bo'lib ishlab chiqib ketgan odam bu inson. Qiz bolaligimda yaxshi ko'rgan, orqamdan yurgan. Uni butun uni mahallasi, meni mahallam biladi. Shunaqa yaxshi ko'rib yurgan. Men u insonni rosa hurmat qilaman. Chunki u insondan yomonlik ko'rmaganman. U insonni o'zi kameraga chiqib bironta erkak kishi mana yalang'ochlab meni video qilishdi deyish ayol kishi uchun o'limda. Ayol kishi agar men ayolligimni hisobga olsam, o'zim o'ldirishim kerak yo o'zim osvarishim kerak-da, lekin men ayollik nimamda, ruhiyatimda aytsam, lekin men bir tarafdan onamanda, ikkita bolamni bitta qo'l o'zim bitta qo'l katta qilganman. U bolalarni otasi ham o'zimman, bobosi ham o'zimman, amakisi ham o'zimman, tog'asi ham o'zimmanda. Ash ikkala farzandimni deb tik yuribman men. Bo'lmasa u ishlardan keyin ayol kishi ayol ruhiyatida bosh ko'tarib yura olmay qoladi-da bu ishlardan keyinda. Lekin ona ekanman, onaligim uchun, ikkita farzandim uchun harakat qilyapman. Ikkita farzandimni hali voyaga yetkazishim kerak, shuning uchun kurashyapman, shuning uchun harakat qilyapman. U inson, meni qizlarimga mehr bergan inson. U inson meni ayol sifatida hurmat qilgan inson, voyenniy bo'lib ishlab chiqib ketgan odam. Halollab mahallasidagi domlaga nikoh qildirib, meni mahallamga o'zini jo'ralari bilan kelib, oshnalari bilan mahallamga osh berib, osh tarqatib halollab kelgan menga yaqinlashgan inson. U insonni juda ham hurmat qilaman. Faqat mana yana aytayapman, tumanimizdagi ayollar nimasi jensovet deydimi? Jensovetda ham xabari bo'lgan, mahalla komitetida ham xabari bo'lgan. Hatto ijarada yashaymanu, ijarada yashaydigan ijara uyimi egasi niyam xabari bo'lgan, u bilan gaplashgan, men bu ayolni yaxshi ko'raman, bu ayolni kelajagini yaratib beraman, bu ayol bilan birga yashayman, halol pokladim deb, lekin uzoq turmush qilolmadik. Sababi uni jigarlari, agar bu ayolni desang, kechamiz sendan, boshqa deb shart qo'yishdi. Undan keyin ham kechgan yo'q, yashadi men bilan, lekin
Xotinini olib kelib qo'yishgandan keyin o'zi men o'zim qarshilik qildim. Endi oilali bo'lib qoldingiz. Meni shonimga yaxshi bo'lmaydi. İkkita farzandim bor deb o'zim itardim u insonni. Men bu hayotga mana 43 ga kirgan bo'lsam, bu hayotga kelib unaqa erkak uchratmaganman hayotimda. Agar opalari qarshilik qilmaganda boshimda ko'tarib ashirki edi, bir umr ashirki bilan yashar edim, lekin iloji yo'q. Qarshi bo'lishdi. Hayotim bo'lmadi. Bu endi 1,5 yil, 2 yil oldingi narsa. Yo'q, o'sha nikoh o'qitib uyga kelib ketishgandan keyin u odam sizningikida yashaganmi yoki siz u odamnikida yashaganmisiz? Men ikkita farzandim, men sentrda yashayman, Jaloqdo tumani sentrida yashayman, ijarada yashaganman. Farzandim ash tumanimizdagi maktabga boradi, o'zimga uyimga yaqin joyda kichkinam bog'chaga boradi. Do'konim ham ash uyimga yaqin joyda do'kon yuritganman. Men uni uyiga bormaganman, chunki u o'zi ko'zi yetmaganda opalari men bilan yashashiga, masalan, ijarada o'tirgan ayolni maqsadi uy deb o'ylashgan. U ayol borib bizni uyni egallaydi deb o'ylashgan. Yo'q, menga uy joy kerak emas, uy joyda o'zim mehnatim bilan qilaman. Mana shu uyda yashoraylik deb ijarada o'tirgan uyda yashaganmiz. Farzandim kichkinaligi uchun uy joyga harakat qila olmaganman-da, bog'cha yoshiga yetgandan keyin men tuman hokimiga kirib, jensovetga uchrab yurib, bu yil subsidiya uyga ilashdim, subsidiya uyga. Davlat yordam beradi qanchadir qismiga, 11 million to'lov bilan domga bu yil mana va nihoyat 10 yil deganda bu yil uyga ilashdim deb mana xudo xolasa uyga erishdim harakat qilib subsidiya uyga. Endi uy hali bitmagan uy, endi bahorga, maylarga bitsa nekiga o'zimi shaxsan uyim bo'ladi. Hozir o'sha odam bilan siz aloqangiz bormi yo aloqani uzvorganmisizlar? Hozir u odam bilan, u odam bu yerda ham emas, u odam chet elda. Chetga chiqib ketgan, shu uzilishib ketganimizdan keyin chet elda ishlayapti. Umuman bu yerda emas u odam. Shunaqa. Demak, hozirgi payt aloqa qilmaysizlar u odam bilan. To'g'rimi? Yo, telefon qilib xabar olib turadimi? Yaxshimisizlar, tuzimisizlar deb. Ikkala qizim ash insonni dada deb biladi. Aha. Ikkala qizim hatto o'zini kattam to'g'ri tanish mumkin o'zini otasini. Kichkinam hatto tanimaydi hamda o'zini otasini. Endi xabar olmagandan keyin umuman ba'zan o'tta qiynalib qolsam telefonda qizlar qiynalib ketdi, ozmos o'qishiga yo to'garagiga, ingliz til, rus tiliga boradi, yana qanaqadir to'garaklarda qiynalib qolsam murojaat qilsammikin, shu kichigimni ham alimentga bersammikin, shu og'riganda ham shunaqa deb o'ylaganman-da, lekin u masalan o'zini ikkita zurriyot topdim ashu birinchi turmushimdan ham yomon demayman, chunki 32 ga kirib turmush qilganman, katta eshigiga tushganman. Qaynatam tilla odamlar edi. Qaynukalarim ham tilla odamlar, qaynsinglarim hech ham yomonlik ko'rmaganman. Katta farzandim ash yerda dunyoga keltirganman. Shunaqa yaxshi odamlar bo'lgan, o'zini qizidek ko'rishgan, lekin turmushimiz o'xshamaganda. Lekin mana shu uchastkovoy voyenniy deb aytgan inson qizlarimga otadek mehr ko'rsatdi. Ikkala qizim ham mash insonni dada deb o'ylaydi. Qizlarim ruhiyati o'lmasin deb chet elga chiqib ketgan, ashu turmushimiz buzilib ketganda uzoqqa ketdi dadalaring deb qo'yorganman. Shu. Chunki u insonni yomon inson deb bilmayman hech qachon. Umrim oxirigacha ham yomon inson deb bilmayman, chunki o'zim ham mehr qo'yganman. Mehrim tushgan. Demak, o'sha ora-orada moddiy yordam ham ko'rsatib turadi. Yo'q, yo'q. Moddiy yordamdan, erkak kishidan moddiy yordam olishdan qo'rqaman. Erkak kishidan moddiy yordam olishdan qo'rqaman, nimagaki darro yolg'iz ayolni pul uchun o'zini palon qildi, pul uchun o'zini, xullas yomon gaplar bo'ladi-yu, moddiy yordam olishdan qo'rqaman. Lekin farzandlarimga telefon qilib onda-sonda yaxshi gapirgan bo'lishi mumkin. Chunki ajrashib ketganimizdan keyin ham O'zbekistonda yurganda, ajrashib ketganimizdan keyin ham ancha vaqtgacha O'zbekistonda yurgan, keyin chet elga chiqib ketgan. Shunaqa.
bu insan doğrusu da adamlar YouTube'ga çıkıştı, kameraga çıkıştı, juda yomon deb bilisharkan. Doğrusu yomon deb bilisharkan. Mana hamma tashqarida voy biz bilar deguni prosentchiligini voy oldi. Balonida pekinida bekar Koreyaga ketyapsiz deb aytolmadik. Sizga maqsadi yaxshi emas edi. Uje o'tib ketgandan keyin gapirishyapti. Chiqib gapirib beringlar shu narsani, haqiqatni gapirib beringlar desek, YouTube'ga chiqishdi odamlar o'ziga hech ham ep ko'rmaydi. Ya'ni nimaga bilmayman, lekin men ham u insonda o'zi boshqa oilasi bor. Boshqa oilasi buzilishini ham xohlamayman. U inson haqida agar uchastkovoy gapirmasa, YouTube'da gapirishdi ham xohlamasdim. Chunki yomonlik ko'rmaganman, yomon ish bo'lmagan o'rtamizda. En savol berganingizga javob beryapman inson to'g'risida. To'g'ri hech kimim yo'q. Allohdan boshqa ikkita farzandimdan boshqa hech kimim yo'q. To'g'ri boy emasman, kambag'alman. Hatto uyim yo'q, ijarada o'tiraman, lekin qonunimizga ishonaman. Xudo xolasa sud to'g'ri qaror chiqaradi. Sud hamma ishni ko'rib chiqadi, hamma yo'lda surishtiradi, biladi, guvohlarni eshitadi. Xudo xolasa to'g'ri qaror chiqaradi deb ishonaman sudga.